Shayton bizni qanday qilib aldaydi? U Odam alayhissalom va Momo Havoga yaqinlashdi-da, ularga qasam ichib aytdi. Men sizlarning ikkingizga ham yaxshilik tilayman. Axir, sizni deb harakat qilyapman. Sizlar haqingizda qayg'uryapman. Ahvolingiz menga ayon. Men sizlarga faqatgina yaxshilik tilayman. U odamlarni ishontirishga astoydil harakat qiladi. Qasamlar ichadi. Sizga bular xuddi o'z hissiyotlaringizday tuyuladi. Bu esa shaytonning ishi. U juda ham mahoratlidir. Shayton xilasidagi eng nozik jihat mana shu. Agar biz uni o'rgansak, faddallahuma bighurur. Qanday so'zlara? Subhanalloh. Qanchalar hayratlanarli so'zlar. Dalla arab tilida bu so'z chelak tushirishni bildiradi. Ya'ni quduqqa chelak tushirish. Bu so'zning yana bir ma'nosi esa siz chelakka sabzi yoki boshqa nimadir solib, chelakning bandiga arqon bog'lab biror hayvonni tutmoqchi bo'layotganingiz. Hayvon chelakka yaqinlashadi. Siz esa uni biroz tortasiz va yana biroz va yana. Hayvon sekin asta sizga yaqinlashib kelaveradi va siz uni tutib olasiz. Bu tez sodir bo'ladimi yoki sekin astami? Albatta sekin asta. Chelakni suvdan tortib olishingiz tezmi yoki sekinmi? Shayton ham xuddi shunday, sekin astalik bilan ularni aldadi. Bu bir martalik vasvasa emas edi. U keldi va yana keldi va yana keldi va yana. Ozgina-ozginadan ularni daraxtga yaqinlashtirdi. Men ularni bir qadamdan sekin-sekin gunohga yaqinlashtiraman. Bemalol vaqt sarflayman. Axir vaqtim keragidan ham ortiq. Men ular bilan hisoblashib olishim shart. Xullas, men sabr qilaman dedi. Shunday qilib bukaginam, shayton universitetda senga, "Hey, unga bir qara, bir martagina qaray qol, hech kim ko'rmayapti-ku. Imtihon bo'lmasa, hammasi joyida axir. Bu biologiyada laboratoriya ishku, boz ustiga u laboratoriya ishi bo'yicha sening sheriging bo'lsa, demak unga qarashing halol. Hammasi joyida, shunchaki qara, bo'ldi." deb bir martagina kelib aytmaydi. Sen esa yo'q, shayton, bas qil deysan. Shayton esa, "Men axir sening do'stingman. Bu harom emas deyapman-ku. Ham da'vat qilasan," deydi. Sen xursand bo'lib ketasan. "Ha, rostdan ham da'vat qilaman. Ham yoqimli, ham foydali, ajoyib," deysan. U kelaveradi, kelaveradi, qayta va qayta keladi. Toki seni mahv etmagunicha qo'ymaydi. Agar shu payt "A'uz billahi minash shaytonir rojim" deb aytsang, u chekinadi va qochib qoladi-yu, kuygan joylarini silab, siypab, yana kattaroq maqsad bilan qaytadi. "Nimalar qilyapsan, a? Axir do'stingman-ku. Nimaga bunchalar kuydirasan, do'stim? Bunday qilma. Avval gunoh qil, keyinroq birgalikda yonamiz." Ya'ni, taxminan shunday ko'rinishda bo'ladi. Alloh bizlarni shaytonning vasvasasiga uchmaydiganlardan qilsin.